Hozir обзор qiladigan joyimizga yaqin bitta joydan bundan bir hafta oldin sotilgan, 19 400 dan sotuvga qo'ydik. O'sha joyimiz bir kunni o'zida sotildi. Bugungi обзор imizdagi joy o'sha sotilgan joydan har bitta sotiga 2000 dollardan arzon. Turgan manzilimiz Yashnobod tumani, Tuzyar. Narxini сразу oldindan aytaman, 17 600 bo'lsa, shundan telefon qilib bosib oladigan joy. Ориентир ga keladigan bo'lsak, 40 лет Крестdan shu yergacha 3 kilometr, bu yog'i mana Yangi O'zbekiston bog'iga 4 kilometr. Mana o'sha sotuvdagi obyektimiz. Endi o'sha 40 лет Крестdan shu yergacha bundan arzon variant topganga manda 100 dollar от души. Bu joyimiz fasadiga keladigan bo'lsak, 33 metr, ichkariga 56 metr. Bu yerda umumiy hisobda 18,8, ya'ni salkam 19 sotix. Ikkita plyus ko'raman bu joyda. Mana yo'l yuzida 3 sotiqcha joyi bor ekan. Hovlimizni o'ng tarafi va orqa tarafda bog'i bor ekan. Bu yerda kommunikatsiyadan, kanalizatsiyadan boshqa hammasi bor ekan. Mana egalari aytishyapti, xudo xohlasa, kanalizatsiya ham kelayotgan ekan. Bu joyimiz ikkita odamga tavsiya qilinadi. Quruvchi akalarimizga yoki arzon joy olib qolib, ya'ni tirikchilik qiladiganlarga mana ustidan tayyor 50 ming dollar foydasi turibdi. Ketdik, ichkarilarni ham birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana biz ichkariga ham kirib oldik. Ichkarini umumiy ko'rinishi. Mana shu joyda ko'rayotgan bo'lsangiz, ozgincha ichkariga kirgan, u yerda yarim sotix захват joy bor ekan. O'sha захват olib tashlaydigan bo'lsa, hovlimiz deyarli to'g'ri to'g'ri. Bu joyimiz kimga yoqqan bo'lsa, bitta layk bosing va tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Shunda telefon qilib baraka qilishingiz mumkin bo'ladi.